bizlar birinchi darsimizda e, fan melioratsiya faniga kirish maqsadi vazifalari melioratsiyaning turlari obyektlari haqida gaplashgan edik bugungi mavzumuz demak ikkinchi mavzu bo'lib yerlarning milorativ holatiga tabiiy sharoitlarning ta'siri mavzusi bo'yicha sizlarga qisqacha e, ma'lumot beramiz hammamizga ma'lumki meloratsiyani asosiy vazifasi tuproqning demak noqulay sharoitlarini tubdan yaxshilash degani edik demak yerlarning meliorativ holatiga qanday tabiiy omillar kuchli ta'sir ko'rsatadi bu omillarimizning eng birinchisi va asosiy tuproqning sho'rlanishi hisoblanadi hammamizga ma'lumki respublikamizning sug'oriladigan yerlarini 48 sakkiz ellik foizi hozirgi paytda sho'rlangan yerlar hisoblanadi bu sho'rlangan tuproqlarimiz demak har xil darajada sho'rlangan и e, juda ko'p sho'rlangan maydonlarimiz bu qoraqalpog'iston respublikasida xorazm viloyatida buxoroda va respublikamiz qolgan viloyatlarning yangi o'zlashtirilgan yerlarida keng tarqalgan demak ikkinchi yana tuproqning meliorativ holatiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan omillardan bittasi bu tuproqning zaxlanishi va botqoqlanishi bu jarayon ham bizni respublikamizda juda keng miqyosda tarqalgan jumladan hozirgi paytda bir yarim million gektar yerda demak sezoz suvlari yer yuziga yaqin joylashgan va ular asosan turli darajada minerallashishga ega demak ularni tarkibi ikki uch gram litrdan demak 10-15 besh gram litrgacha tuz bo'lganligi uchun bir tomondan yerni zaxlantirib qo'yishi va botqoqlantirish aylanishi bo'lsa ikkinchi tomondan ular tuproqlarni qayta sho'rlanishiga sababchi bo'ladi endi uchinchi yana bitta muhim omillarimiz bor tu, bu tuproq erroziyasi hammamizga ma'lumki bizni respublikamizda erroziyani uchta turi keng tarqalgan bu demak suv erroziyasi shamol erroziyasi va irrigatsiya erroziyalari hisoblanadi mana shu erroziyalar ham bizni respublikamizda sug'oriladigan yerlarga ham lalimukor yerlarimizga ham tabiiy yaylovlarimizga ham juda katta zarar keltirib turadi demak o'sha tuproqning melorativ holatini buzadi salbiy ta'siri natijasida demak o'sha haydov qatlamida asosiy elementlar oziqa elementlari uchib ketishiga va ularni sekin astalik bilan unumdorligini pasayib borishiga sababchi bo'ladi irrigatsiya eroziyasi esa asosan mana shu noto'g'ri sug'orishlar oqibatida vujudga keladigan E, jarayon hisoblanadi endi suv eroziyasi ko'proq bizni tog' mintaqalarimizda keng tarqalgan demak u yerda kuchli jala e, tushishi natijasida e, va sel oqimi natijasida mana shu e, tuproqning kuchli yuvilish jarayonlari e, paydo bo'ladi endi yerlarni melorativ holatiga yana bitta keyingi paytlarda oxirgi o'ttiz qirq yil ichida iqlimni o'zgarishi ham kuchli ta'sir ko'rsata boshladi bu ham tabiiy demak o'zgarish jarayonlaridan biri hisoblanadi mana iqlim demak hammamizga ma'lumki mana shu respublikamiz miqyosida ham birlashgan millatlar tashkilotini bergan ma'lumotlari bo'yicha shu oxirgi qirq qirq besh yil ichida ikki yarim gradusgacha havo harorati oshgan bu natijasida demak tuprog'imizda juda kuchli o'zgarishlar yuz beryapti eng birinchi navbatda o'sha tuproq faonasini demak buzilishiga tuproqda namlik rejimini o'zgarishiga tuz to'planishiga ijobiy ta'sirlari kuzatila boshladi mana shu eroziya miloriti holatini buzilishlarida demak eng asosiy o'rin tutadigani bu tuproq shug'ullanishi hisoblanadi demak umuman o'zi tuproqda tuzlar qayerdan paydo bo'ladi bularni asosan mana shu quyidagi manbalari mavjud demak mana birinchisi e, tuzlarni demak e, tabiatda tuzlarni demak e, tog' jinslari va minerallarni yemirishdan paydo bo'lishi hammamizga ma'lumki million million yillar davomida o'sha e, iqlimni ta'sirida e, tog' jinslari va minerallar erib tuzlar hosil bo'ladi ikkinchisi bu e, yer yuzida volkonlarni otilishi hammamizga ma'lumki vulkanlar juda e, chuqur qatlamlardagi jinslarni e, yerni yuzasiga olib chiqadi va ular yerni yuzasida juda katta tuz manbalarini vujudga keltiradi uchinchisi demak yer yuzasida de gumbaz shaklidagi juda katta tuz zaxiralari tuz konlari deymiz bularni mavjudligi ular ham demak mana shu yerni yuzasida mavjud bo'lishligi o'sha atrofdagi yerlarga o'z ta'sirini ko'rsatib turadi endi to'rtinchisi bu asosan yer qahridan chiqadigan sho'r buloqlar bular ham to'proqning milorativ holatiga juda katta ko'p ta'sirni ko'rsatadi va sho'rlar sho'rlar demak bulaqdagi suvlar orqali yerni yuzasiga chiqib keladi mana shunday misol keltirishimiz mumkinki masalan e, sherobod daryosini bosh manbada e, suvning minerallashganligi nol uch nol yetti nol sakkiz gram litr atrofida shu manbaga yoki sherobod daryosiga laylaxonadan chiqib keladigan sho'r suvlarni qo'shilishi natijasida o'sha minerallashganlik minimum uch uch yarim gram litrdan to'rt to'rt yarim gram litrgacha oshib ketganligi kuzatiladi endi keyingi yana bitta manbamiz bor bu manbamiz asosan bioximik jarayonlar natijasida vujudga keladigan tuzlar buni qanday deb tushunishimiz kerak hammamizga ma'lumki e, umuman bizdagi mavjud florada har xil o'simliklar dunyosi mavjud shulardan shunday o'simliklar borki ular asosan toproqdagi tuzlar bilan oziqlanadi va ular o'zini o'suv davri davomida o'su organlarida juda ko'p tuzlarni to'playdi bu ildiz massasida ham de, poyasida ham bargida ham hatto e, mevalarida ham mana shu tuzlar to'planib qolishi va ularni vegetatsiya davri tugagandan keyin ular yerni yuzasida qolib ketadi va ular parchalanishi natijasida yerni usti qatlamida juda ko'plab tuzlar to'planib qoladi endi tuzlar e, asosan yer yuzasi bo'yicha qanday taqsimlanadi taqsimlanishni uchta yo'li bor buni birinchisi yer usti suvlari bilan taqsimlanadi ikkinchisi yer osti suvlari bilan taqsimlanadi va uchinchisi shamol natijasida demak taqsimlanadi mana shu uchalasi ham bizni respublikamizda mavjud demak e, yer usti suvlari bilan taqsimlanishi asosan mana bu bizda daryolarimiz de tog'lardan paydo bo'ladi ular o'z oqimi e, natijasida o'sha juda ko'p million million yillar davomida ular hammasi deyarli yer ustidagi e, suvlarni e, manbalarini yuvib o'sha e, orol dengiziga yoki kaspiy dengiziga olib borib tashlaganligi uchun yuqori qismlarida bunday holatlar deyarli uchramaydi ikkinchisi demak bizda yer osti suvlari bilan tuzlarni tarqalishi hozirgi paytda ham bu jarayon ketyapti bu qanday ketadi hammamizga ma'lumki o'sha tog' mintaqalarida vujudga kelgan atmosfera yog'inlari demak sekin astalik bila birinchi navbatda yerga singiydi va ular yerni o'zi oqib o'tgan profilidagi barcha tuzlarni eritadi va oqim natijasida yerni ostidan demak bir joydan ikkinchi joyga sekin astalik bilan ko'chib boradi mana shu yerni ostidan tuzlarni oqib kelishini biz to'rtta gidro geologik zona bo'yicha hisob kitobini qilib boramiz bularni birinchisi demak sezo suvlarni vujudga kelish zonasi bu tog' mintaqalarini o'z ichiga oladi ikkinchisi demak sezo suvlarini qisman yerni yuzasiga buloq tarzda chiqib turadigan mintaqa demak bu adir mintaqalarini o'z ichiga oladi va uchinchisi demak sezo suvlarni bug'lanish mintaqasi demak bu yerda o'sha yerni ostidan keladiganlar tekislik mintaqasiga o'tgandan keyin sekin astalik bilan yoyilib oqadi yerni ustidagi suvlar qanday mana shu konisimon yoyilib oqadigan singari yerni ostidagi ham demak sezo suvlari yer osti suvlari mana shu tekislik mintaqasiga yoyilib oqishi vujudga e, keladi shuning uchun ham bu mintaqani e, yer osti suvlarini biz bug'lanish mintaqasi yoki zonasi deb ataymiz ular asosan de, sus oqimga ega bo'lganligi uchun ko'proq e, bug'lanishga sarflanadi va natijada o'sha yerlarda demak suv bug'lanib ketadi yerni yuzasida esa Iı, tuzlar to'planib qoladi endi shamol ta'sirida demak tuzlarni tarqalishi ham juda muhim ko'rsatkich bo'lib qoldi ayniqsa mana orol muammosi ma vujudga kelgandan keyin demak shamol ta'sirida mana shu tuzlar sekin astalik bilan ıı, bir mintaqadan ikkinchi mintaqaga tarqalib boradi endi tuzlarni tarqalishida relef ham juda katta rol o'ynaydi masalan mana bizni relief shakllarimiz makro relefli mezo relefli va mikro releflardan iborat bo'ladi mana shularda demak tuzlar to'planib qolish jarayonlari kuchaydi masalan makro relefda juda ko'p to'planmaydi lekin mezo relyef bilan mikro releflarda tuzlarni to'planish holatlari juda keng kuzatiladi demak shamol orqali tuzlarni tarqalishida işte, aral dengizini qurigan qismi nihoyatda katta ahamiyatga ega bo'lib qoldi hozirgi paytda demak e, mana shu tadqiqotlarni ko'rsatishicha hozirgi e, paytda aral dengizini sathi juda ko'p tushib ketgan ayrim no, e, ma'lumotlar bo'yicha yigirma ikki metr deyiladi boshqa birtada undan ham chuqur ketganligi haqida ma'lumotlar beriladi va ularda demak hozirgi paytda o'sha mavjud suvlarni miyarlashganlik darajasi 45 besh ellik gram litrni tashkil qila boshladi aynan mana shu tuzga ega bo'lgan suvlar demak chekinib sekin astalik bilan yillar davomida qurigan e, qismida juda katta tuz zaxirasi vujudga kelgan endi bulardi mana ma'lumotga qaraydigan bo'lsak demak kengligi to'rt yuz metrgacha eni qirq kilometrgacha bo'lgan joylarda juda faol shamol ta'siri kuchli bo'ladi mana o'sha yerdan ko'tariladigan chang to'zanlar demak sekin astalik bilan bizni respublikamizni deyarli juda ko'p qismiga tarqala boshladi bu tadqiqotlarni ko'rsatishi bo'yicha o'sha aynan orol dengizini mana shu mo'ynoq mintaqalarida bir yilda demak kamida yetti sakkiz tonnadan demak o'n o'n ikki yillar e, tonnagacha e, tuz to'planishlari kuzatilgan endi mana shu jarayon demak mana shu toshkent viloyatida ham hattoki vodiy viloyatlarida ham e, kam miqdorda bo'lsa ham mana shu shamol orqali tuzlarni kelishi kuzatiladi endi hattoki mana o'sha e, xalqaro tashkilotlarni bergan ma'lumoti bo'yicha o'sha e, pamir muzliklarida ham tyanshan tog' muzliklarida ham mana shu e... chang to'zon natijasida ko'tarilgan tuzlarni ayrim elementlari o'sha joylarda ham tarqalganlari ma'lum mana orol dengizini demak holatiga e'tibor beradigan bo'lsangiz mana e, 80 yillardagi holati demak e, 90 yillardagi holati mana u bu o'sha ikki yildagi holati yillar davomida demak mana shu holatga kelib qolgandan keyin buni qurigan qismida mana tuzlar, Onu, o, o, oylarda, eger, borsak, mana bunday tuzlar to'planib qolganini kuzatishimiz mumkin mana yoz oylarida agar boradigan bo'lsak oppoq holatni kuzatamiz mana shu aynan mana shu tuzlar shamol ta'sirida kuchayib tarqaladi e'tiboringiz uchun rahmat